4600 bilan bu 5600 bilan. De, 1000 dolar farqi bor. İkovining 1000 dolar farqi bor ekan. 250 dolar bunga qo'shimcha sug'urtasi, 100% majburiy sug'urtasi. Agar taxminan GDT 5000 5600 dolarlardan sal oshiqroq chiqadi. Taxminan 4600 dolarlar bilan chiqadi. Uncha raqamli avtobloger. Stillari bor, usuli bor. Har kun kechqurun ko'raman, lekin bitta ayb ish qilaman. Har doim like bosmayman. Sizlarcha hurmatli bo'lguncha like bosishni yeringlar. Zo'r yigit juda ham zo'r mehnat qiladi. Baraka topsin. Qo'lim yuvmasam ham bo'lmaydi. O'rtoqlar, mana Toshkentda yomir yog'yapti. Endi yomir yog'ishiga qaramasdan sizlarga yangilik qilmoqchi bo'layapman. Xudo xohlasa, bugun bu video chiqadi. Albatta, hurmatli obunachilar, kimki ota-onasini yaxshi ko'rsa, mana shu videoni ko'rsin. Albatta, balkim yoqib qolib otangizga yoki onangizga podarka qilishingiz mumkin. Endi qo'lni bu yerda yuganim bilan ichkarida ham bitta yuvib olaman. Yomir boshqa narsada, akalar. Ketdik bo'lmasa, ichkariga kirib, sizlarga bir ajoyib surprizimiz bor. Otangizga yoki singlingizga yoki onangizga podarka qilsangiz bo'ladi. Endi bittani aytib ketaman. Kecha o'tib ketgan 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Kecha uspet qila olmadik bu videoni, ya'ni qo'yishga. Xudo xohlasa bugun chiroyli qilib mana o'sha tayyorlab qo'yamiz. Shodmonbek shu yerda. Ketdik endi. Mana yomg'ir bo'lishiga qaramasdan. Nima qilyapsiz endi? Yurtiyasizmi yo'q, qo'yasizmi? Yo'q, yo'q. Assalomu alaykum. Tuzimisiz? Charchamiz. Onamga. Bunaqa yigitlarimiz ko'p-ku, bunaqa farzandlar ko'p. Xudo xolisa Toshkent Motors avtosalonida, bizning avtosalonida mashinaqa otasiga, onasiga podarka qilganlar juda ham ko'p. Va mashina. Mashina chiroyli qilib. Lekin bu abrazi sifatida hozir yopishtirib qo'yaman. Bunda desak ham bo'ladi ekan lekin. Bittasini Spark desak bo'ladi, bittasini Matiz desak ham bo'ladi. Go'vdasiga, lekin ikki xil mashina, albatta ularga solishtirmaymiz. Bu umuman o'zgacha mashina. Haqiqiy podarka bo'lgan mashina, trendga chiqqan o'sha changan BMW. Akalar, hamma biladi, lekin buni ham trendi adashmasam 397 000 prosmotr bo'ldi, buniki 702 000 prosmotr bo'ldi. Ko'ramiz. Qasindan boshlaymiz. Eng asosiysi, bular hamyon bor-ku. Hamyon bor. Ko'pchilik qiziqadi. Ko'pchiligi qiziq, narxi, o'zi qanaqa komfortlari bor. O'shaning uchun. Prosmotrlar ko'p bo'laveradi. Elektromobil, ha? Elektromobil ekanasiz. Elektromobil. Bunda yo'q narsa, bunda bor. Bunda yo'q narsa, bunda bor. Buni Xudo xolasi bugun solishtirib, chiroyli qilib sizlarga tanishtirib o'tamiz. Ekranga yaqinroq boshlaymiz. Qasindan boshlaymiz. TV kanali kuzatuvchilari, Xudo xolasi e'tiboringizlar markazida. Ne tolka avtosalonimizda da O'zbekiston bozorida eng hamyonbop bo'lgan ikkita elektromobil haqida bugun obzor qilib o'tamiz. Bularni hamma umuman xarakteristikasi, plus minuslari, o'zi nima komforti bor, nimasi qulay, nimasi o'sha aytganimdek minusi, hammasi haqida obzorda Xudo xolisa video davomida bitta ko'rib olsanglar bo'ladi. Xo'p, qaysi birdan boshlaymiz aka, nima deysiz? Endi baribir qora birinchi o'rinda legenda bo'lib turadi, rang. Qorasidan boshlayveramiz. Xo'p. Bu ko'rib turganingizlar o'zi ko'pchilik bilishadi. Akamiz aytgandek, pasti 400 000 prosmotr urib qo'ygan o'sha elektromobilimiz BYD Seagull, BYD kompaniyasi hozirgi kunda dunyo bozorida yetakchi o'rinda, ya'ni Tesla'ni ham ortda qoldirib, eng ko'p sotuvga ega kompaniya hisoblanadi 2023 hisobi bo'yicha. Nimani hisobiga deydigan bo'lsanglar, birinchida sifat, ikkinchida hamyonbop, ya'ni narx bo'yicha o'sha chiqazgan avtomobillari, ya'ni elektromobillari o'zini narxiga bemalol atvet qila oladigan, javob bera oladigan darajada arzon. O'shaning uchun BYD kompaniyasi umuman butun jahon bozorida birinchi o'rinda hozir sotuv bo'yicha. Bu model eng arzon modellardan bittasi. Ya'ni lekin eng arzon bo'lgani bilan hozir bitta ko'rib o'tamiz. Bunda bor narsalar uncha-muncha mashinalarda yo'q, ya'ni o'zimizning mashinalarda yo'q. Xo'p, BYD Seagull ko'rinishdan Sparkdan kattagina. Enligi ham, uzunligiga ham, balandlik jihatidan ham katta. Ekran kimdirlar ko'rmagan bo'lsa, ekranning ortida turib videoda ko'radigan bo'lsanglar, bu kichkinayu deyishingiz mumkin, lekin yo'q, oldindan ko'radigan bo'lsanglar, sezilarli darajada katta. Men bunga o'lchamlari bilan ham isbot keltirib bera olaman bemalol. Xo'p. Old dizayni juda ham chiroyli, o'sha BYD logotiplari, yozuvlari bilan. Buni oldi tarafidan bitta minusi, tumankasi yo'q. Tumanka yo'q. Bu minus tarafi. Agar tumankasi bo'lganda, ya'ni ham chiroyliroq, yaxshiroq bo'lardi, mani fikrimcha, agar tumanga qo'yganda. Mana bunday palasa bilan bo'lsa, shunaqa.
chiroyliroq beradi. Chiroyli bo'ladi. Endi men faralarini qarang, qanaqa bevadik texnologiyasi qanaqa chiroyli qilib ishlab qo'ygan. LED fara endi bular-a? Ha, LED fara, Lamborghini'ga o'xshaydi. Aka, sizrazi kapotini ham teginibdi, ko'rsatib o'tib ketamizmi? Bo'ldi. Biroz oldidan boshlab u yoqqa davom etib ketaveramiz. Nimalari bor o'zi buni ko'pchilik bilmaydi. Ha. Nimaga bu bir martada ochilmayapti? Xavfsizlik uchun. Ha. Mabodo bir marta adashib tortib yorsangiz ham ochilib ketib qolmaydi. Ha, yo'lda ketayotsangiz, ha? Qulayligi qarang. Papoti. Mabodo yosh bolalar tortadigan bo'lsa ham, bilmasdan tortib yorsang ham ko'tarilib ketib qolmaydi. Xo'p. Keling operator. Mana hozir kapot ostini ko'radigan bo'lsak, bu yoqda tormozning yetkisi, antifriz uchun bachok. Tak, akkumulyator. Akkumulyator, i mana bitta mana qo'shimcha generator, radiatorlari bu yoqda, suv bachoki, mana kapot osti mana shunaqa ko'rinishga ega. Ya'ni nimalar joylashganini o'zingizlar ham ko'rdinglar. Bular yangi mashina? Bular yangi, bez probik hisoblanadi. Bez probik. Shuni olib qaydasiz bo'ladi. Shot spravka bo'ladimi shundaymi? Shot spravka to'g'ridan-to'g'ri o'zingiz o'sha klient nomiga o'tadi, ya'ni o'zingiz bo'ladigan bo'lsangiz, xudo xolisa. O'zingiz nomingizga bemalol chiqadi. Birinchi egasi ya'ni siz bo'lasiz. Xo'p, tashqari tarafdan qulayliklari keladigan bo'lsak, NFC kartalari bor. NFC yana qo'shimcha karta orqali ochsangiz bo'ladi bemalol. Ne to'liq ochasiz, boshqarsangiz ham bo'ladi avtomobilni. Yoki yopsangiz bo'ladi, yoki ochsangiz bo'ladi, yoki zavod qilib bemalol haydasangiz bo'ladi. A, karta orqali ham o'tsa bo'ladi. Albatta. Pult esizdan chiqib qoladigan bo'lsa, mabodo mana shu o'sha plastik kartangiz yonida turadigan bo'lsa, mana shu bilan bemalol boshqarib ketaverasiz. Ya'ni u uchun adlini yana uyga chiq, yo'q bu narsa qil shart emas. Xo'p, balonlarimiz keladigan bo'lsa 16 razmerli. O'zi umuman bu narsani alishtirish shart emas bu balonini. Yumshoqmi o'zi bu? O'zi normalni. Bunga rasxod qilishingiz shart emas. Xo'p, isklyuchoy do'stlari bor tashqaridan qaraganda. Bunda mana chiroyli qilib ishlab qo'yilgan pultda anaqasini. Qarang, hammada o'zimiz ham mashinada labovoyda bo'lsa, bunda yondi. Signalizatsiyani emasmi? Signalizatsiyasi. Hozir mana bitta orqasini ham yumshoqini ekan lekin bor-u, ham sidina baland ekan. Yo, bismillah. Pultchi. Buni aerobag. Bir-bir bilan anaqa bo'lmasin deb, ajralib yo'qolib qolmasin deb biz hozir ko'chib chiqib qo'yganmiz. Uni NFC kartasi mana mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi, plastik kartaning razmerida. Pulti mana bunaqa, o'zi bevadiklarda bir xil anaqa ushlab olgan, hamma modellarda deyarli bir xil. Xo'p, rullarimiz juda ham yumshoq, elektron. Gidrolikami, elektronika? Yo, elektronik hisoblanadi. Kurs kontrollari, media kontrollari rullarda mavjud, multirul hisoblanadi. Juda ham yumshoq. O'shaning uchun latofatli ayollarimiz uchun ham hech qanaqa qulay, anaqa qulay, ya'ni hech qanaqa qiyinchilik bildirmaydi. Qiyinchilik tug'dirmaydi. Xo'p, eshik qismimizda keling, ko'rsatadigan bo'lsangiz. Tak, bak oynalarni elektronik boshqarish, ochib yopish, ya'ni onalarni elektronik ko'tarish, diski rejim, hamma-hammasi. Center zamok, center zamoklari, ha. Eshikda joylashgan. Mana bu yoqlari ko'mli siniy bilan qora aralashgan. Bu yoqlari yumshoq plastikdan, ya'ni mana bu yoqlari kojinli. Eshik shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bu shunka bo'lmaganmi? O'zi zavodskoy bevadikda shunka bo'ladi. Bo'ladi, ha? Albatta. Orqalari ham kengini ekan, lekin aka, orqasiga o'tirib ko'ring. Koja ekan mana orqalari. Ha, sidina kojinli. 3 kishi bemalol ketadi aka. Bemalol 3 kishi o'tirsa bo'ladi. Gap yo'q. Xo'p, orqa oynaklari ham elektronika, bemalol ruchni munaqib o'tirmaysizlar, restavratsiya qilib. Nimalarimiz bor endi bitta? Komplektida mana. Komplekt. Zaryadchiklari. Zaryadchiklari 7 kilovatli. O'zida i plus mabodo mashina teshilib qolsa, mana bu orqali o'zini o'zi yamash xususiyati ham bor. Bunga zapaska kerak emas. Albatta. O'zi zapaska bo'lmaydi elektromobilda. O'zi zapaska bo'lmaydi. 3 kilovatli zaryadchigi zavodskoy bo'ladi. Qo'shimchasiga komplektida mana mana shu narsalar bor. 7 kilovatli zaryad qo'shib beriladi. I bu yoqiga qo'shimcha avariyaning znaklari, hamma-hammasi, ya'ni kluchlari komplektida mavjud. Bemalol xarid qiladigan. Uyda ham bemalol zaryadga qilsa bo'ladi. Shitligacha bor ekan. Lekin orqa chirog'i dahshat ekan, lekin bor-u. Orqa chirog'ini ko'ringlar. Papota yetib o'tib ketaman. Bizda shunaqa qulayligi borki, avtomobil xarid qiladigan bo'lsanglar, qaysi viloyat bo'lishingizdan qat'iy nazar, xudo xolisa, aynan shu 7 kilovatli zaryadchigimizni uyingizga borib ustunovka qilish, qilib berish imkoniyati bizda mavjud. Ha, o'zlaring qilib berasizlar. Bizdan avtosalon nomidan borib, ustasini o'sha spetsialistini gaplashib, olib borib ustunovka qilib beramiz inshaalloh. Mana ko'ryapsizlar, orqada elektroniklari, faktroniklarigacha bor.
haftan ogohlantiruvchi sensorlar mashinalar bilan. Lekin juda ham chiroyli ishlangan. Sportivni hisoblanadi o'zi bu. 75 ta ot kuchiga ega. 75 ta. Albatta. 0 dan 50 gacha g'adatda 4-9 sekundlarda chiqadi. 4-9. Qarang, bu bitta zaryadkada qanchaga yuradi-yu, qanchada to'ladi. Zapas xodi 405 km. 405 km. Bitta zaryad qo'yadigan bo'lsangiz, taxminan 15 ming so'mlarga to'ladi rasxodingiz. 15 ming so'mga to'ladi. Uy sharoitida bo'ladigan bo'lsa, 6 soatlarga vaqtingiz oladi, 6 soatda to'ladi. Agar ko'chada bo'ladigan bo'lsa, yarim soatdan 45 minutgacha tez zaryadlasha olardi. Bo'ladi-da bemalol. Shunaqa. I men hisoblab ko'rdim, shu agar har kuni qo'ygan taqdiringizda ham zaryadkaga bir oyda maksimum 450 ming so'm rasxod qiladi. Bir oyda 450 ming so'm. Lekin bir oylik yoqilsiz. Trekkerda yurdigan bo'lsam, akalar, bitta zaparovka qilsam, bitta to'ldirganda propanda o'sha 450 km, 450 deyman, 450 mingga to'ladi. 300 mingga to'ladi uni. Bitta Buxoroga borib kelsam, 2 marta zaparovka qilaman. Necha kunda ishlatasiz shuni? 2 kunda ishlatasiz. 1 kunda tugataman. 1 kunda. Mana hozir u yoqdan keldim, ha? 300 millik kuygan bo'lsam, 63 talik bundan bo'lsa, keldim. Qayta borishimga yetadi-da. Mana bu degani 500 km, 600 km yetadi degani. Shunaqa. Buxoro necha kilometr? Biz hisoblab ko'rdik. Qarang, bir oyda maksimum 450 ming so'm yoqilg'i o'sha yoqilg'i sarflaydigan bo'lsangiz, bir kunda misol uchun minimal yurganingizda ham 200 km yurasiz. O'sha mening hisobim bo'yicha. Shatta yuraydi qo'y insonlar, ha? Men misol 405 km, nu hozir qish kunida bo'lganda ham 250 km bemalol yurib beradi. Agar bahorgi, kuzgi havolarda bo'ladigan bo'lsa, ekonomda yuradigan bo'lsa, o'sha 405 km bemalol yurib bera oladi. Bemalol, ha? Albatta. Endi qish kunida jichcha kamroq yuradi, to'g'ri. Jichcha, shunaqa. Chunki hamma mashina ham pechka yoqasiz, pechka sezilarli darajada. Yozda keyin nima bayana topamiz? Konditsionerda yoqamiz deymiz keyin yozda. Konditsionerda lekin pechkadan ko'ra ekonomroq, kamroq rasxod qiladi. Konditsioneri? Konditsioneri. Xo'p, o'shanda ham misol uchun mana qadan hisoblab ko'rganimizda, mana gaz bilan hisoblab ko'rdik. Eng arzoni hozir hammada gazdir. Gaz bo'ladi. Bir kunlik, misol uchun ko'chada tirichilik qiladigan akalarimizdan bir kunda misol bir marta zapravka qilgan taqdirda ham g'adatda 55 ming, 60 ming so'mga to'lar ekan bitta zapravka. Bistrey zaryadkada. Yo'q, eti, gazniki, metanniki. Metanniki. Bir kunlik zapravkangiz 60 ming so'm. Bir oyga hisoblasangiz 1 800 000 so'm bo'lib ketadi. Har kuni qilasiz. Agar tirichilikka chiqsangiz, har kuni qilasiz. Agar buni ham har kuni qiladigan bo'lsangiz 450 ming so'm rasxod qilasiz. Bir kunlikdan hisoblayapsizlar. Ha, endi tasavvur qiling, o'rtada 350 ming, 1 350 ming, 1 400 ming ranjisasi bor. Bitta gazi o'zida. Undan tashqari benzin yoqadi, yo boshqa rasxodlari bor. To'g'ri. O'sha taraflarini hisobga olishmaydi-da, ko'pchilik qimmatu qimmatu deydi, lekin aslida 1 yil, 2 yilni hisobini oladigan bo'lsangiz, yangi mashina bez rasxod olasiz, faqat haydaysiz, o'zi sizga anu bu yoqga ishlatgan pullaringiz mashinaga, mashinaning tannarxiga kirib ketib qoladi. Bu plyuslar. Xo'p, mana akalar plus minus taraflarini ham aytib o'tib ketdik. Tushunmagan savollaringiz bo'lsa, ekranda nomer qoldiramiz. Shu nomerlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. I plus mana ko'rib turibsizlar, changang bem-bem. Bem-bem. Ya bem-bemmi? Changang bem-bem. Bem-bem. Xullas, mana bu mashinamiz akalar, bu уже trendga chiqib ketdi, menimcha. Endi bitta men o'zimni kanalimdagi bo'lgan promotorda aytdim, balkim boshqalar kanalida million bo'lib ketgandir u, lekin o'zimizni kanalida jaydaricha shuncha odam ko'rdi. Ko'pchilik nima deydi? Kichkinaligi, zaryadka kam, masalan, ko'proq yura 300 km yo'l bo'lsa ham chiroyli. Dizayn. I kichkinagina eplash ham osonroq ayollar uchun, bobligi uchun, masalan, oldi uzun emas yo orqasi uzun emas. Shu taraflama qulaylik uchun juda ko'pchilik eng asosiysi elektromobil bo'lganligi hisobiga sotib olish boshlayapti, ya'ni ko'pchilik sotib olyapti. Endi hozir bu ko'pchilik arzonlariga ham uchishi mumkin. Bular ham 2 xil. Oldin masalan 17,5 ming dollar bo'lganmi, to'g'rimi? 17,5 ming dollar bo'lgan. Hozirgi momentda narxlar aksiya narxiga tushgan. Endi ko'pchilik bundan ham barter tushishi mumkin, deyishi mumkin. Endi hech kim bilmaydi buni. Hozir buni ham obzorni qilib chiqaramiz. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Marhamat. Xo'p, Changan kompaniyasining Changan BMW modeli. Oldi ko'rinishidan juda ham chiroyli. Aytganingizdek, aka, juda ham ko'pchilikning ko'nglida joy egallab bo'ldi, chunki aytganingizdek ham ixcham shahar ichiga juda ham qulay, bitta qatlam chiroyli. Tirichilik qiladigan, ayniqsa tirichilikda yuradigan akalarimiz juda xohlashyapti, chunki haqiqatdan sifat ekonomiyishni o'zi bizani xalqimizda shunaqa narsa bormi, hech qanaqa uyat joyi yo'q, asosan kreditga olishadi. Yaxshi niyatda misol uchun, chunki pul yig'ish ozgina muammoroq, qiyinroq bo'lishi mumkin. Lekin misol uchun benzinli mashinani arendaga olganingizda qiynalasizda.
Çünkü rasxotingiz ko'p, yoqilg'iga qilasiz, boshqa narsasiga ishlatasiz, yangi mashina ola olmaysiz. Yangi mashina olishingiz uchun boshlang'ich to'lov normal pul to'lashingiz kerak. A bularda shunaqa narsa yo'q-da, mana misol uchun boshida bitta qiynalasiz boshlang'ich to'lovga, lekin kunlik rasxoti o'zingizni qoplab ketaveradi. Changanniki bundan ham kamda rasxoti. Ama ondan ham kam. Bu 15 ming so'mga to'ladigan bo'lsa, bu misol uchun 8 ming so'm, maksimum 8 ming so'mga to'ladi. Tasavvur qiling, 8 ming so'm bir kunda yoqilg'i uchun sarf qilasiz. Daje 10 ming so'm ham emas. Bu qanaqa darajada? Endi siz agar taksida tirikchilik qiladigan bo'lsangiz, bir kuningiz uchun 8 ming so'm boring, 10 ming so'mlik rasxot qiling, yoqilg'iz uchun. O'shanda siz topgan pulingizni deyarli hammasi 99% kassangiz uchun. Albatta. Boshqa narsaga rasxot qilmaysiz, chunki har kuni chiqasiz, o'sha qiladiganingiz faqat yoqilg'i uchun, o'sha elektr anaqasi uchun, o'shanga qilasiz bo'ldi. O'shaning uchun kreditga olsangiz ham bu mashinani qiynalmaysiz. Bemalol yopib tashlaysiz. Xo'p, bu mashinamiz bunda 405 km bo'lsa, bunda zapas kodi ozgina kamroq, 301 km. O'shani uchun ham salgina narx jihatdan ham arzonroq, qichamroq. Xo'p, bu mashinamizda faqat hozir oq rangi bor. Bizda avtosalonimizda bir xildagina. Faqat bir xil oq rangi. Bu ham sakka. Bormi hansigini? Bor, nalichida, sakka diskada bo'ladi, 15 razmerli diskada o'zida. Qulay, xo'sh. Nariyoda siglimizda masalan NFC'si bor edi, bunda yo'q. Minus taraflarini aytib o'tib ketaveraman sirasam. O'sha aytganingizdek jaydarcha video bo'ladi, jaydarcha mana gaplashyapmiz. Bunda bisklchov dostupi yo'q. Yo'q, menga bular qiziq emas, kerak emas desa, menga narx arzonroq bo'lsin, menga o'shanisi ma'qul deydigan bo'lsangiz, mana pajalista sizga changan bermay. Xo'p. O'lcham jihatdan ham salgina kichkinaroq, to'g'risini aytaveraman, bundan ko'ra kichkinaroq. Balandligi teng kelyapti, ishlaydi. Balandligi teng kelyapti. Balandligi lekin daje balandroq. Ha, bu balandroq, ha? Da, daje balandroq. Mana buni ko'radigan bo'lsangiz, bagaji ham yetarlichada, mana misol uchun taksi qilaman desangiz ham, mana narsalar bo'ladigan bo'lsa ham bemalol tashlab qo'yaverasiz. Mana buni komplektida pastida bo'ladi. Faqat 7 kilovatli zaryadchiga bo'lmaydi bunda. O'zini zavodskoyi. Bu lekin hozir uy sharoitida bo'ladimi? Bo'ladi albatta. 220 volt tokka bemalol zaryadga qo'ysangiz bo'ladi. Lekin voyaga yetgan bonusim bunga ham amal qiladi. Lekin zaryad bo'lganda bo'lsangiz, zaryad bo'lganda menga sig'ardi. Konechno. Misol uchun 7 kilovatli zaryadchi xarid qiladigan bo'lsangiz, uyingiz uchun ustunib qiladigan bo'lsangiz, qilib beramiz. Muammo yo'q. Zaryadchiklar ham o'zimizda mavjud. Bemalol mana zaryadkani qanaqa o'rnashtiraman degan gap so'z bo'lmaydi. Akalarimiz o'zi chiroyli qilib o'rnashtirib. Boshingizni xotirib o'tirmaysiz. Mashinani xarid qilsangiz bo'ldi. Lekin orqasida patroniklari bor bunda ham. Mana orqa svetlarni ko'ringlar. Mana. Endi buni hozir buni aytayotganim, keling, men bunisini ham eshigini ochib beraman. Bunda siglda salgina kengroq, to'g'risi. Bunda lekin ozginagina o'lcham jihatdan salginagina farqi bor. Lekin misol uchun shahar ichida deb aytdim. 3 ta odam bemalol o'tira oladi. Bundan undan farqlisi bu materialli sizinasi. Koja bas. Ha, koja. Ya'ni bu koja. O'shani hisoblab material. Bunda koja, bunda koja emas. Ya'ni hamma narsa narxiga yarasha deydi-yu. Lekin rang jihatdan misol uchun bunda tuyumli siniga qora bo'ladigan bo'lsa, bunga seriga to'q ko'kroq, lekin juda ham chiroyli qilib ishlab qo'yilgan. Aka, oldini ham bitta ko'rsatib o'tamizmi? Yo, bismillah. Bunda korobka peredachasi boshqacharoq ko'rinishda bo'ladi. I bunda kalitda bo'ladi, start stopda emas. Bunda start stopda, bunda kalitda bo'ladi. Xo'p. Bunda cruise kontroli yo'q. Faqat media uchun knopkalari rulda. Lekin cruise kontroli yo'q. Xo'p, bu yerda hammasi climate kontrollari sensorning. O'sha temperaturani ko'tarish, tushirish yoki baland qilish hammasi sensorning. Sensor orqali boshqaraverasiz. Buni qaraganda ortiqcha hech narsa e'tiboringizni tortmaydi. Juda ham mana skromniy qilib ishlab qo'yilgan. Korobka peredachasi mana shunaqa shayba ko'rinishda bo'ladi. Elektronik ruchnoy bunda ham. Plus tarafi bunda bari bor. Kattami, kichkinami, lekin unimizda bari yo'q. Unda bari yo'qmi hozir? Siglda yo'q. Siglda mana tagida bor. Bunda tagida patsakanniki, ikkalasi ham lekin USB Type-C portlari, ya'ni zaryadlash uchun. Torbas. Torbas mana qarang. Tormasi. Bemalol. Siz necha aka? Men 90 kilo chiqsam kerak. 90 kilolik inson mana misol uchun bemalol oldida siqilmasdan o'tiribdi. Ketilyapti. Endi torga kirmaydi-da. Torga kirmaydi, sentr zamoklari bor. Tak, elektrik paket. Xullas, mana ko'ryapsizlar shuni. Bular qattiq plastikdan ishlangan. Plastik. Va tepalari maklar bor. Mana monitor splushnoy ekanda, ana. Balanslovka. Bu maksimal tezligi necha? 160 mi? Bunda yo'q, bunda 125, unda 130. Deyarli farqi yo'q.
ot kuchi ham bir xil, bunda ham 75, unda ham 75. Faqat zapas kodida farqi bor. Shu 301 km ga 405 km zapas kodida. Akkumulyator zar tushash, ha? Shunda. Xo'p. O'shanda bunda sal nisbatan tezlik, ya'ni misol uchun 0 dan 50 gacha bunda chiqish sekundi salgina sekinroq. Lekin buni minib ko'rdik, tezligi. Lekin shahar ichida juda shu sturi. Shu sturi. Misol uchun palasadan palasaga o'taman deysizmi, turmizlari, razgonlari, hamma narsasi joyida-da. Ikki uyda ham konditsioner, panasoner bor. Konditsioner, pechka, hamma narsasi fulloy. Mana salon yoritish chiroqlari. Ha, bu yoq o'zimizdan bo'kutgan ekan-da. Aytganimdek, narxiga arziydigan mashina. Mashina, albatta. Endi mana akalar oxiringi daqiqalarga kelyapmiz akalar. Shunaqa ekonom deganda mana mashina ekonomli. Misol uchun haqiqatan dehqon bob deysiz-da. Buni olgan inson endi misol uchun haqiqatan tirichilik qilaman, oilamga bir qism olib kiraman, bir qism pul yig'aman deydi. O'shaning uchun u odamga unaqa qimmat mashina kerak emas. Mashina oladi-da, bu qilgan ishi bu ham qiladi. Shuni oladi-da, maza qilib tirichilikni qiladi, uyiga pul olib kiradi, o'ylagan o'sha planlaridan kerak bo'lsa ortig'ini qila oladi-da. Chunki rasxati yo'q-da. Nimani qarang? Rasxat qila olasiz. Bu hozir mana buni ko'rsatdik, buni ham ko'rsatdik. Endi birinchi o'rinda bizga nima bo'ladiki, birinchi o'rinda zapchas so'raydi-da ko'pchilik. Buni zapchasi bormi? Bu qaydan topsam bo'ladi? Ertaga buni olib olgandan keyin oddiy misol, yo'lda yurganingizdan keyin bu palakat, hech kim bilmaydi. Taqiqatda buni buferini urib olishingiz mumkin. Bunaqa narsalarni olib kelyapmizmi? Bormi yo o'sha sotuvda chiqdimi o'sha? Ko'pchilik noto'g'ri tushunarganda, misol uchun zapchas bor desa, yoki yo'q, yoki bor desa, o'zi yangi mashina bo'lsa nimaga bunga zapchas kerak edi deyishargan-da, shunaqa noto'g'ri tushunchada bo'lishargan. Yo'q, aslida to'g'ri aytyapsiz. Palakat, ko'chada yurganingiz, to'g'ri yursangiz ham, yonizdagilar to'g'ri yurmasligi mumkin-da, shunaqa holatlar bo'lib qolishi mumkin. Shu masalada agar zapchas kerak bo'lsa, mana shu bizning avtosalonda misol uchun 30 xil mashina bormi, 50 xil mashina bormi, любой mashinamizga zapchas masalasi bo'yicha o'zimizda zapchas magazini bor. Xohlagan narsalarni, ya'ni xudo xohlasa, o'zimizda bor narsalarni hammasini yetkazib beramiz. Mabodo seriozniy narsasi bo'ladigan bo'lsa, zakaz qilib olib keltirib beramiz. Juda ham qisqa muddatda. Zapchasdan problem yo'q. Muammo bo'lmaydi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Xo'p, aziz obunachilar, so'nggi daqiqalar narxlarga kelyapmiz. I qanaqa plus, minus taraflarini aytib o'tdik. I bank orqali qancha pulga olsa bo'ladi? Kimdir ko'pchilik hozir bank orqali foizlarini ham aytib o'ting, qanchadan olsak bo'ladi? Yo yo'nalishi bo'lsa ayting, biz olaylik deganlar ham ko'p chiqyapti. Endi tandarxiga nisbatan yo o'zini holatida xohlasalaring kalkulyatorga hisob kitob ham qilib beramiz. Bitta hisoblab beramiz. Tezlik bo'ladi. I plus narxlarini ham aytib o'tamiz. Keling beraqa. O'z asosiy joyiga keldik, mana shu eng qiziq joyiga keldik. Xo'p. Hozir men hisoblab beraman, faqat e'tiborli bo'linglar, iltimos qilamanki, bu boshlang'ich to'lovini narxlarini aytaman. I narxini, общий narxini necha pulligini ham popoti o'sha videoda aytib o'tib ketaman. Xo'p, changan benbenimizni men sizlarga hozir necha pulga xarid qilishingiz mumkin, boshlang'ich to'lov bilan necha pulga xarid qilishingiz mumkinligini hozir hisoblab beraman. Hisoblab beriladi. Xo'p, mana kalkulyatorga so'ralyapti. 4200 dollar boshlanish to'lovi. Bunga qo'shimcha bankning o'zini majburiy sug'urtasi bo'ladi. Taxminan 4600 dollarlar bilan chiqadi. 4200 bo'lsa qancha qo'shiladi deyapsiz? Qidatda 400 dollarcha atrofida. 4600 dollar bo'ladi. 4600 dollarga olsa bo'ladimi? Plus minus bilan. Olib chiqib minib ketsa bo'ladimi? O'sha pulni to'laydigan bo'lsangiz, Chase bank orqali bankka borib, kredit asosida olaman desangiz, 4500 4600 dollar bilan minib ketaverasizlar. To'lovini qilib sirazim olib ketsanglar bo'ladi. 4600 dollar bilan minib ketaverasizlar akalar mana. Tan narxi 14000 dollar. O'zini tan narxi. Agar naqdga keladigan bo'lsak, naqd pul bilan bo'ladigan bo'lsa, xudo xolisa skidkasi bor. Aksiya qilib gaplashamiz. Aksiya qilib beramiz. Xo'p, BYD sigilimiz. Buni ham narxini nima qilib boramiz? Agar qarang, hozir birontasi Rossiyada turib, otasiga yoki onasiga haligi kutilmaganda sovg'a qiladigan nimalar bo'ladi? Bo'ladi, ko'p bo'ladigan bo'lsa, mana buni yozib qo'ydingiz. Ko'pchilik ko'rib, tepada bandiklari bilan, bakovchalar, bakovlarimizda bandiklari bilan olib borib beramizmi masalan? Pulini tashlab beradigan bo'lsa, agar filial misol uchun O'zbekiston bo'yicha Buxoro, Navoiy, Termizda, Qarshida, Xorazmda, Nukusda, mana mana shu viloyatlarda bizani filiallarimiz bor. Samarqandda filialimiz bor. O'sha filiallarimiz bo'yicha, o'sha hozir sanab o'tgan viloyatlarimdan bo'ladigan bo'lsa, dastlabki xizmatini ham tekinga qilib beramiz siz uchun. Tekinga? Tekinga. O'sha aytgan viloyatimiz bo'yicha mana shu mashinalarni
filallarimizga o'sha filallarimiz o'zidan bemalol osiyli bo'ladi. Bizga yetkazib beramiz. Yetkazib beriladi. Mashinani bizdan xarid qilaverasiz, lekin mashinani u yerdan qabul qilasizlar. Aka, siz orqali keladigan klientlarimizga uyigacha yetkazib beramiz. Bo'ldi. Afsona TV'dan kelgan akalarimizga. Xo'p, tan narxi qancha bo'ladi? Tan narxi 17500 dollar. Agar kredit asosida olaman desangiz, hozir masalaga. Aha. 5250 dolar, bunga qo'shimcha sug'urtasi, 100% majburiy sug'urtasi. Agar taxminan GDT'da 5600 dollarlardan sal oshiqroq chiqadi. 5600 dan 5700 shunaqa atrofida chiqadi. To'g'risman, sug'urtani qanchalik bilmaysiz, to'g'risman. Unga 100% men nimadir deya olmayman, lekin bank orqali bo'lgani uchun. Lekin xudo xolisa shu 5600-5700 o'sha plus minus o'sha atrofida bu mashinani ham shuncha plus bo'lsa bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Qolganini xudo xolisa o'zingizning sharoitingizga qarab 3 yildan 5 yilgacha olib to'lab yuraverasiz. Imkoniyatingiz bo'lsa, misol uchun 1 yillik 1 yilda to'lab yuborasiz, qutulasiz. 1 yillik o'sha foydalangan yilingiz bo'yicha foizini to'laysiz. Bo'ldi, mashina sizniki. Demak, 5700 bilan buni olsa bo'ladi. Buni 5600, 5000, shu 5500 atrofida. O'zi unaqa kod juda ham ko'p razinsasi o'ynamaydi. Chunki 30% boshlanish to'lovi. Bu 4600 bilan, bu 5600 bilan. Da, 1000 dollar farqi bor. Ikkovining 1000 dollar farqi bor ekan. 4600, bunisi 5600. Qolganini bank orqali. Qarang, sizlarda halol narsa degan nima ham bor edi. Bu Naryoda turibdi, hamkor leasing deganimiz bor, islomiy leasing bor bizda. Agar kredit vashi kerak emas menga, foiz xohlamayman degan insonlarimiz bo'ladigan bo'lsa ham İslami leasingimiz var. Leasing orqali bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Agar batafsil ma'lumot kerak bo'lsa, past nomerlar qoldirib beradilar aka. O'shalar orqali bemalol ma'lumot olsangiz bo'ladi. Bunaqasiga ham imkoniyat bor bizda. Bank orqali desangiz, bank orqali islomiy desangiz, islomiy farqi yo'q. O'zingizni tanlovingizga bog'liq. Nimami? Ertaga leasing orqali savdo qilib turding, ertaga yo'qolib qolib, unaqa ish pish ko'rsatmaydi. O'shanaqa holatlar uchun o'zingizni strahovkangizni olish uchun agar boshlanish to'lovini adashmasam 50% ni qiladigan bo'lsangiz, mashina primo o'zingiz nomingizda turadi. Leasing kompaniyasi nomida turmaydi. 50% ni to'laysiz, qolganini bo'lib berishga, bu mashina o'zingiz nomingizda ishonchli bo'lib turadi, ko'ngliz xotirjam. Bular ham xuddi shunaqa, o'sha avtokredit bo'ladigan bo'lsa ham, bank orqali to'g'ridan-to'g'ri o'zingiz nomingizda turaveradi, faqat taqiq qolib qo'yiladi. Bu mashina o'zingiz nomingizda o'zingiz naqd pulga sotib olganda ishlataverasiz bemalol. Mana aziz obunachilar, menimcha juda ham to'liq ma'lumot bo'ldi deb o'ylayman. Albatta fikr, oxiringi fikr o'zlaringda. Ekranda nomer qoldiramiz. Tushunmagan savollaring bo'lsa, qanaqadir qo'shimcha ma'lumot olmoqchi bo'lsalaring, nomerlarga qo'ng'iroq qilib, Afsona TV'dan ko'rdim. Shunaqa joyda shunaqa gapirgan edingiz, biz chota tushunmay qoldik desalaring, xudo xolasa akamiz chiroyli tushuntirib yuboradi. Endi biz qishloqchasiga gapiryapmiz, hali kitobiga gapirganimiz yo'q, o'shaning uchun uncha-muncha gaplarga parvo qilmaymiz. Hammaga omad tilaymiz. Sizga ham kattakon rahmat. Xudo xolasa obunachilarni xafa qilmaysiz. Yo'q. Chiroyli qilib zakaz qilsa, olib borib yetkazib, xudo xolasa kelsa chiroyli qilib kutib olib, bank orqali oladigan akalarimiz bo'lib qolsa, singillarimiz, opalarimiz bo'lib qolsa, ularga yo'l-yo'lg'ilarini tushuntirib, xudo xolasa. Xudo xolasa, xarid qilmoqchi bo'lsangiz bemalol, maksimal qo'limizdan qanaqa yo'nalish kerak bo'lsa, hammasini qilamiz. Eng asosiysi, yana bitta narsani gapirib o'tib ketaman. Avtosalonga, misol uchun, qaysi aka shu mashina yoqdi, niyat qildingiz yo, bunisi yoqdi yo, boshqa avtomobillarimiz yoqdi, niyat qildingiz. Kelib aynan xarid qilishingiz majbur emassiz. Albatta. Keling, ko'ring. Minib. Minib ko'rishingiz mumkin, xarakteristikasini yuzma-yuz o'sha o'zingizga ma'lumot olishingiz mumkin. Avtosalonimizga kelib tashrif buyuring, biz kimmiz o'zi, qanaqa avtosalonimiz ishonsa bo'ladimi, bo'lmaydimi degan hamma savollaringizga yechim topib ketasiz, xudo xolisa. Mashina eshikdan kirdingiz degani mashina xarid qilishingiz majburiy degani emas. Mana mana shunda necha xil mashina bo'ladigan bo'lsa, xohlaganingizga o'tirib, xohlaganingizni tekshirib ko'rishingiz mumkin. Bemalol avtosalonimizga tashrif buyuradigan bo'lsangiz, eshiklarimiz har doim ochiq. Shuncha mana mashina, misol uchun Monzamiz bor, mana mikroavtobuslarimiz bor, boshqa modellarimiz xullas ko'p. 30 ga 30 ta taxminan hisobda 30 xil mashina bo'ladigan bo'lsa, mana mashinalarning hammasini o'zingizlar kelib, ko'zingizlar bilan ko'rib amin bo'lishingiz mumkin. Aka, rahmat sizga. Assalomu alaykum. Xudo xolisa, aka ishingizga omad, sizni ham. Xudo xolisa, keyingi obzorlarimizda akamiz kanaliga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yadigan bo'lsangiz, mana shunaqa obzorlarni birinchilardan bo'lib turib, tepada signal keladi-yu, yangi obzor tushdi. Xudo xolisa, birinchilardan ko'rasizlar har doim. Eng asosiysi bu nima uchun aytyapman? Aksiya bo'lgan joylarida mashinaqa paytlarida aksiya tugab qolibdi-ku degan narsa bo'lmaydi-da, joyida eshitasiz-da, bu o'zingizlar uchun plus foyda. Xo'p, mayli. Sog'lasak-a. Shu mikrofonimni deb ochsam bo'ladi-ga.
Bo'ldi. 500 dollar. Xo'p. Mana hurmatli obunachilar, ko'rdilaring. Hamma mashinadan ko'rsatdik. Videomiz jonli bo'ldi. Like bosmaganlar, like bosinglar. Kanalga obuna bo'lmaganlar, kanalga obuna bo'lsalaring biz xursand bo'lamiz. Bu yerda shuncha mashina bor, bundan tashqari 7 xil, 8 xil monza so'ragan kelamizga monzalar bor. Bu yoqlarda mana bav kelgan. Plus bu taraflarimizda ham bor. Xullas, hamma yoq bor. Hamma yoq encha deydi-yu, o'shanday. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar akalar. Sizlar bilan har doim yangi videolarda uchrashguncha. Ketdik. Ketdik. Ya hormasizlar. Assalomu alaykum. Tuzimiz ekan, yaxshimisiz? 0024 juda kam yurgan. Aha. Yoqilg'i turi metan propan yo'q. Bu yuras Islombekdagi. Islombekda boraganmiz. Ha. Narxi 20500 bo'lishi. Afzalat abiga olaninglar. O'zbekistondagi birinchi raqamli avtobloger. Aha. Stillari bor, usuli bor. Har kun kechqurun ko'raman, lekin bitta ayb ish qilaman. Har doim like bosmayman. Sizlarchi hurmatli obunachilar, like bosishni yaramanglar. Zo'r yigit juda ham zo'r mehnat qiladi. Baraka topsin. Aka qaysi mashinani olmoqchisiz aka? Bu hozir ko'rdingiz. Men bu sizni reklamangizni ko'rib keldim. Sizni ko'rib xursand bo'lib ketdim. Bu tanishimni ko'rganda. Afsusga afsus, telefonim uyda qolib ketdi. Sizga rasmga tushaman desam. Aka, voy. Naqman. Telegramda tashab yuramiz dedi. Bu internetda chiqasi endi, xudo xolasa. Yaqin do'stimni ko'rib qolganda xursand. Albatta, albatta. Sizlar ham bizga bitta oilada aka. Akamsizlar sizlar ham. Hamma vodiyni bozorlari shu yigitni yodlab oldim. Aksariyat mashinalarni taniyman. Molodets. O'zining usuli bor. To'liq abzor qiladi. Yo'nalishi bor. Yoqqa topliqmi? Rangini ko'rsatdi, chexol poliklinolardan aytadi, motor qadavoy mosti zavod aytadi. Aha. Rasxodi bormi, yo'qmi deydi. Qays yoqilg'i tur deydi. Nech pul deyapsiz deydi. Nech pul bozor qildi deydi. Shundan keyin asosiysi. Ha, keyin o'ra so'radi, nech pul qilib berasiz? Nech pul bor chiqsin deydi. Bu ham o'zingizga chiqadi. Hech kim bunaqa demaydi. Nech pul bor odam chiqsin deydi. Yana bir huzur yodlab olganman. Shtiriga nech pul deydi Islombek. Shtiri degan hurmat eshitdi. O'g'onchida naqd pulga nech pul? Biyam Islomi bir zo'ri. Rahmat Islom. Bitta yo'nalish aka, ha? Ha, zo'r. Qaydan keldingiz aka hozir? Toshkent aeroport. Ha, shu yerdan so'z, ha? Ha, videoyingizni ko'rib, siz videoyingizni har kun kechqurun ko'rib boraman, ha? Aha. Bugun ko'rib. Qaysi endi ma'qul kelyapti? Endi xudo xolasa obunachilarga bir qandaydir fikringiz bormi aka? Lekin avtomobil baribir kelajak elektromobillarga tegishli. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Benzinli mashinalar davri o'tyapti, afsuski. Gaz, benzin yaxshi, no, ular vaqt o'tyapti. Mana BYD yetakchi. Ha. Uje brand, brand bu bo'ldi uje. Brand, u xohlaysizmi, xohlamaysizmi brand. Keyin endi Toshkent Motors. Aha. Zo'r firma. Zo'r firma. Katta firma. Ishiga garantiya, mashinasiga garantiya beradi. Garantiya. Siz haliga yodlab olib oldin aytmayapsizmi? Yo'q. Sizga biz aytganimiz yo'q oldindan. Yo'q, qismayman. Men sizni 10 minut oldin hayotda birinchi marta ko'rishim. Yo'q aka. Yodlab chiqqan mana ko'ryapsizmi siz gaplaringizni. Endi shunga men shuni o'ylayapman. Nu bu yoki kichkinarog'i mana bon Bembi ben yo unisi yo bunisini olmoqchisiz qanaqa naqd pulgami avtokredit qilmoqchimisiz shtirga Islombek aytganlariga shtirga gap yo'q mana aziz obunachilar bemalol kelishlaring mumkin hozir yana bir ikkita mashinani obzorini qilamiz uje boshlanyapti ko'rasizlar to'liq ko'rib ma'lumotni olsalaring bo'ladi akamiz ungacha mashina tanlab turadi aka rahmat Islombek gap yo'q aka sog' bo'lasiz aka rahmat sizga mikrofon aka jalkami siz ham gapirib qo'yasizmi aka assalomu alaykum bo'ldi bo'ldi xo'p aka xo'p mana aziz obunachilar ko'rdilaring tasodifiy to'g'ridan to'g'ri nima qilyapmiz hozir ikkita mashinamizni obzor qilamiz unisi kelyapti